Green Tea SPF. Buni 7-o'ringa qo'yaman. Quyoshdan yetarlicha himoya qilmaydi. Dr. Hill SPF. Buni 5-o'ringa qo'yaman. Tarkibida sink moddasi ko'p bo'lganligi uchun yuz terisini oppoq qilib qo'yadi. Florence Whitening SPF. Buni 6-o'ringa qo'yaman. Tarkibida yog' miqdori ko'p bo'lganligi bois yuz terisini poralarini bekitib qo'yadi. La Roche-Posay SPF. Bu SPFni 4-o'ringa qo'yaman. Negaki, aytib o'tgan SPFlarimga qaraganda sifati yaxshiroq. Eczema SPF. Eczema SPFni 2-o'ringa qo'yaman. Aynan yuzi quruq, ta'sirchan terilar uchun ayni muddao. Ectoderm SPF. Bu SPFni 3-o'ringa qo'yaman. Aynan tarkibida dog'larni oqartiruvchi hamda quyoshdan 100% himoyalovchi komponentlar mavjud. Jolistan CC SPF. Albatta buni 1-o'ringa qo'yaman. Tarkibida tonalniy effekt mavjud bo'lganligi uchun bu barcha yuz terisiga bittada tushadi.